Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ama ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aziz ve Müslüman muradırlar. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de merhamet kıladı. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. قُلْ لِعِبَادِيَ الَّذ۪ينَ آمَنُوا يُقِيمُوا الصَّلَاةَ وَيُنْفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاهُمْ سِرًّا وَعَلَانِيَةً مِنْ قَبْلِ اَنْ يَأْتِيَ يَوْمٌ لَا بَيْعٌ ف۪يهِ وَلَا خِلَالٌ صَدَقَ اللّٰهُ الْعَظ۪يمُ. İbrahim suresinin 31. ayeti de ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sen iman keltirgen bendelerimge etken namazını tole toks ada etsinler, savda satık ağayın gerçilik yok bölgen kül kelimeseden aldın, ularga rızık kılıp vergen derselerimizi mahfi ve aşkar infak kılsınlar deydi. Azizler, bu ayetine teren şunu edigen bulsak, Allah Ta'ala ey Muhammed bendelerimge ayeti yaptı. Bendeleri kim? İman keltirgenler. Eğer bizim atamız ya ki anamız büyük bir şahs olsa, bu benim oğlum, bu benim kızım dediğim olsa, halk arası da goya ki yine obro topu, yine bir belen makamlarla yetken de yok olamız. Ne gibi? Büyük ata anamız benim farzandım deyişlik. Ya ki bir büyük insanların, ustazlarımız bu benim talebem, şagirdim. Ukam dostum deydigan bo'lsa xursand bo'lib ketamiz, faxrlanamiz. Nega? U insonni butun xalq hurmat qilyaptimi? Shu xalq hurmat qilgan inson, bir insonni hurmat qilaman deyishi bu insonga juda katta bir sharaf, obro' qaysidir ma'noda. Ana shu ma'noda men tasavvur qilishingiz uchun aytayapmanki, Alloh taolo aytayaptiki, Muhammad sallallohu alayhi vasallam iymon keltirgan bandalarimga yetkin. Bu demak inson ko'p dunyoda 7.5 milliardga yaqin inson bor deydik. Bizden aldın kança yaşadı ve bizden kim kança yaşaydı? Allah-u Teala bu ayet ta kıyamet geçer. Demek iman keltirgen bendelerin de özgü yakın oluyordu. Siz biz elhamdülillah iman keltirgen egenimiz Allah-u Teala'ya en yakın mukarrab bendelerimiz. Elbette buna şançımız var. Allah-u Teala ne yaptı? Namazı tole toksu okusun. Demek menge en yakın bende buluş için, men bende deyişim için şartlardan bittesi tole toksu namaz okuyduğun adamlar. Demek mu'minler ko'p, musulmonlar ko'p. Nomi ketirgan musulmonman, mu'minman, qalbim pok deb yuraveradi. Lekin haqiqiy mu'min va musulmon inson esa Allohning buyruqlaridan biri bo'lmuş namozni to'la to'kisi ado qiladi. 5 vaqt namoz o'qishlik borasida ketyapti. Va yana ogohlantirib, siz bizga xuddi ota-onamiz bizga rahm qilib, ey bola, bunday qilsang yaxshi bo'ladi, bunday qilsang yomon bo'ladi degani kabi, lekin ota-onamizdan ham mehribon bo'lgan zot Alloh taolo siz biz bandalarga bir xil rahim qiladigan, qaysi ma'noda bir xil biladigan. Alloh taolo aytayaptiki, savdo sotiq, oldi sotdi va shuningdek og'ayingarchilik, aka-ukachilik, qardosh urug'chilik bo'lmaydigan kun kelmasdan ilgari. Bu qanaqa kun? Qiyomat. Qiyomatda aka-ukalik yo'q. Hamma o'zi bilan o'zi, yoki bo'lmasa savdo sotiq yo'q edi. Tijorat qilib, oldi sotdi qilib bir pulga bir dunyoga ega bo'lib xayriya ihson qilsangiz, u yerda bo'ldi endi, amallar to'xtadi. Shu kun kelmasdan oldin biz rizq qilib bergan narsalarimizdan deyapti. Ya'ni narsalaridan demayapti, boyliklaridan demayapti. Shu uchun boy inson bilsinki, uyi ham, tegidagi mashinasi ham, kistasidagi puli ham, yig'ib qo'ygan dunyosi ham, ustidagi kiyimi ham, ro'zg'orga ishlatayotgan narsalarining hammasi Allohniki. U faqatgina u Alloh taolo tomonidan unga rizq o'laroq berilgan va harakat uchun berilgan narsadir xolos. U aytmasin ki meniki deb. U dunyoda to'g'ri bu uy meniki, bu mashina meniki deymiz, lekin aslida mulk Alloh taolaniki. Alloh bizga rizq qilib berdi. Demak Alloh aytayaptiki, "Ey bandam, nimang bo'lsa bilginki, men berdim." Haqiqatan biz o narsaga ega bo'lishimiz uchun aqlimiz kerakmidi, aqlni berdi Alloh taolo. Baraka kerakmidi, baraka berdi Alloh. Kasb kerakmidi, kasb berdi Alloh taolo. Demak Allohniki. Alloh aytayaptiki, "Men bergan narsalardan qiyomat kuni kelmasdan oldin hech bir savob ish qilish imkoniyati bo'lmaydigan kun kelmasdan ilgari ana shu bergan narsalarimdan oshkora va maxfiy bo'lsa-da nima qilsinlar? Infoq ehson qilsinlar deb Alloh taolo Qur'oni Karimda marhamat qilyapti. Maxfiy, ya'ni ehsonni zakotdan tashqari bo'lgan ehsonlarning turiga kiradi. Ya'ni shart emas, men qildim, men qo'ydim deb. Ikkinchisi esa oshkora degani mufassirlarimiz bu zakot deyiladi. Ya'ni zakotni mana zakot deb berish kerak deyiladi. Lekin maxfiy qolganlarini maxfiy qilish, kimga qilishingizdan qat'iy nazar, qanaqa turda qilishingizdan qat'iy nazar
yaşarışlıkka, riyo bo'lmaslikka harakatda bo'lishlikka Qur'on ishora qiladi. Nima uchun aynan men bu oyatni sizlarga eslatyapman? Bizni xalqimiz bu oyatni teran aynan o'zi tafsirini o'rgangan bo'lmasa-da bizni ajdodlarimiz, bobolarimiz, buvilarimiz aynan islom dinida sobit qadam bo'lib, bizni qon-qongimizga xayr saxovatli bo'lishlikni singdirganlar. Bugun aynan mana shunday bir mashaqqatli kunlarda, qiyin kunlarda, qaysi ma'noda, karantin vaqtida, mana shu bir bemorlik bir vaqtida, kasallik bir paytida ko'pchilik insonlar uyda o'tirishdi. Ko'pchilik insonlarning oziqasi qaysi ma'noda kamaydi, ba'zilarda yo'q. Chunki oldin ham shu bo'lgan. Endi bugungi kunda yanada qiyinlashdi. Bugun ana shu ma'noda o'ziga to'q bo'lgan sahovatli, boy, mu'min musulmon birodarlarimiz xayr ihsonlar qilyaptilar. Sahovat qilyaptilar, sadaqotlar qilyaptilar. Mana zakot berishlik to'g'risida fatvo bo'ldi, zakotlarni beryaptilar. Alloh taolodan so'raydiganimiz bu aka-ukalarimiz, opa-singillarimiz maxfiy va oshkora qilayotgan xayr sahovatlarini qabul qilsin va o'rnini to'ldirsin va bunday insonlarni saflari kengaysin. Ko'plab-ko'plab yaxshiliklarni qilsalar, inshaalloh dunyolarini Alloh bu o'rinda to'ldirib, oxiratda mukofotlar beradilar. Shu o'rinda men aytmoqchi bo'lgan narsa, biz mu'min musulmonmiz, oxiratga iymon keltirganmiz. Lekin bir yaxshilik qilayotganimizda qalbimizda niyat o'tadi. Qanaqa niyat? Shu ishni qilsam, albatta Alloh mendan rozi bo'ladi va jannatga kiraman. Do'zaxdan ozod bo'laman. Rasululloh meni ummatim deydilar, shafoatlarga erishib qolaman deb nimanidir maqsad qilib hayotda xayr amallar qilamiz. Namoz o'qisa ham Alloh roziligi uchun va albatta men jannatga kirishimga sabab bo'ladi deymiz. Roza tutsa gunohlarimiz kechirilsin, Alloh rozi bo'lsin mendan, jannatga rayon degan eshikdan kiray deymiz. Zakot bersak, molimni halol qiling, Allohning buyrug'i bu, farzi bu, ado qiling deb ado qilamiz va qiyomatda bu evaziga mendan Alloh rozi bo'ladi, jannatga kiraman deymiz. Haj qilsak ham xuddi shunaqa maqsadlarimiz bor. Maqsadimiz ko'p. İnşallah bu suhbatimizdan keyingi suhbatlarda aynan xayr-saxovatni, infoqni, sadaqotni va zakotlarni berishlikda sizimizga bu dunyoda nima va oxiratda nima fazilatlar va foydalar borligi to'g'risida inshaalloh suhbat qurib beramiz va albatta bu hadislarni, oyatlarni ba'zi bir insonlar bilmas, balki eshitmagan, shundan ta'sirlanib inshaalloh agar bu oyda, umuman Ramazon oyida saxovatga qo'llarini ochsalar inshaalloh biz sababchi bo'lib qolamiz. Chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam o'zlari nihoyatda shijoatli va saxovatli bo'lganlar, aynan Ramazon oyiga kelganda o'sha shijoatlarga yana shijoat, saxovatlarga yana saxovat qo'shilib ketaverardi. Ana shu ma'noda albatta avvalambor o'zimga bu nasihat, o'zim qilayotgan ishim albatta sizlarga ham ilindim. Inshaalloh keyingi suhbatlarda sizlarga sadaqotni, ihson, infoqni fazilatlari va manfaatlari haqida suhbat quramiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.